Prof universitetda qabul jarayoni ketayotganini bilasizmi? Shu bilan birga aynan mana shu yilning o'zida fevral oyidan o'qishni boshlab sentyabrgacha birinchi kursni tamomlay olish imkoniyati mavjudligidan xabaringiz bormi? Agarda sizda aynan mana shu ma'lumotlar qiziqtirayotgan bo'lsa, mana shu videoni oxirigacha tomosha qiling hamda kerakli barcha ma'lumotlarga ega bo'ling. Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan yana Prof Education YouTube kanalida ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugungi videomizda sizlar bilan Prof Education kompaniyasining eng yangi loyihalaridan biri bo'lmoq Prof University xususiy oliygoh haqida gaplashib o'tamiz. Prof University bu yangi xususiy oliygoh hisoblanib, u ham respublikadagi barcha boshqa oliygohlar kabi o'z litsenziyasiga ega. Hamda bu degani, ya'ni siz aynan mana shu Prof universitetni bitirib, bemalol O'zbekistonda har qanday joyda diplomingiz o'tadi degani. Endi keling, aynan mana shu Prof universitet haqida kerakli ma'lumotlarni sizga hozir berib o'taman. Bu Prof universitetga aynan hozirgi vaqtda qabul jarayoni boshlangan hamda qabul jarayoni ketyapti. Siz bemalol hozirgi vaqtda universitetga hujjatlaringizni topshirib, imtihondan o'tib, talaba bo'lish imkoniyatini qo'lingizga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Albatta o'ylashingiz mumkin, hozir bu ancha vaqt o'tib ketdi-ku, o'qishlar sentyabrdan boshlanardi, lekin уже yanvar deyishingiz mumkin. Hozirgi vaqtda birinchi kursimiz bizni intensiv shaklda bo'ladi. Hamda siz bemalol hujjatlaringizni topshirib, imtihondan o'tsangiz, 1-fevraldan o'qishni boshlaysiz. Hamda sentyabrgacha birinchi kursni tamomlaysiz. Bu yerda, ya'ni o'rtada kanikullar qisqaradi, shu shaklda, ya'ni o'qishlar nisbatan ko'proq kutilganligi sababli bizni o'sha kuzgi semestrimiz bahorga, bahorgi semestrimiz esa yozga ko'chiriladi. Ya'ni siz yoz davomida ham o'qishingizga to'g'ri keladi. Ammo aytib o'tgandek, sentyabrdan siz 2-kursni boshlab yuborishingiz mumkin bo'ladi. Ana endi keling, aynan mana shu Prof universitetda qanaqa yo'nalishlar bor, qanaqa turdagi o'qish turi mavjud, bular haqida to'laligicha gaplashib o'tsak. Prof universitet haqida ma'lumotlar olish uchun avvalambor siz bemalol bizning o'sha 78 kodlik 777 11 11 raqamlariga bog'lanib ma'lumotlaringizni olishingiz mumkin bo'ladi. O'zingizni qiziqtirgan savollaringizni berib. Yoki bo'lmasam, shu bilan birga bizning veb-saytimiz bor. Men sizga aynan hozir aynan mana shu veb-saytga kirib, ko'rsatib o'taman qanday qilib ma'lumot olishingiz mumkinligini. Demak, biz hozir Prof universitetining veb-saytiga kiramiz. Demak, Prof University mana yozishingiz bilan chiqib keladi. Mana saytimizga kiramiz. Hamda ko'rib turganingizdek, o'sha men sizga yuqorida aytib o'tgan raqamlar 78lik kod bilan 777 11 11 bu raqamlarga telefon qilishingiz mumkin, o'zbek tili yoki rus tilini tanlashingiz mumkin veb-saytimizni. Hamda mana ko'rib turganingizdek, fakultetlar, qabul, manzil, barcha-barchasi bu yerda keltirib o'tilgan. Ana endi aynan Prof universitetini fakultetlari, ya'ni yo'nalishlari qanaqa deydigan bo'lsangiz, xolasangiz fakultetni ustiga bossangiz bo'ladi, yoki bo'lmasa shunchaki pastga tushsangiz, mana 6ta yo'nalishni keltirib o'tilgan. Demak, siz aynan mana shu 6 ta yo'nalish bo'yicha o'qishingiz mumkin bo'ladi aynan bu yilda. Ta'lim menejmenti, maktabgacha ta'lim, boshlang'ich ta'lim, pedagogika va psixologiya, ingliz tili va adabiyoti va rus tili va adabiyoti kabi yo'nalishlarga, demak, siz hozir hujjat topshirishingiz mumkin bo'ladi. Ana endi aynan qabul jarayoni qanday bo'ladi deydigan bo'lsangiz, qabul jarayoni uchun qanaqa hujjatlar kerak bo'ladi aslida? Hujjatlar o'sha pasport nusxasi, diplom hamda rasm. Bular lekin asl nusxalari albatta imtihondan o'tganingizdan keyin talab qilinadi. Ungacha asl nusxasini talab qilinmaydi. Imtihon esa birinchi navbatda IQ test bo'ladi. Ya'ni albatta kelasiz, test topshirasiz. Testdan keyin esa suhbat bo'ladi. Aynan IQ test hamda suhbatdan muvaffaqiyatli o'tgan abituriyentlar talaba bo'lish imkoniyatini qo'lga kiritishadi. Imtihon narxi ham mavjud, to'lovi bunda 200 ming so'mni tashkil etadi imtihon narxi to'lovi. Bu 6 ta yo'nalishdan tashqari bizda ta'lim turlarini, yo'nalishni o'qitish turlari ham mavjud. Aynan o'qitish turlari esa mana bu yerda ta'lim shakllari keltirib o'tilgan: kunduzgi, kechki hamda sirtqi. Ya'ni kunduzgi bu o'z nomini aytib turgandek, o'qish kunduzgi vaqtda bo'ladi. Kechki ta'lim shaklida esa kechki vaqt, ya'ni kechki soat 5 dan keyin bo'ladi. Bunda ko'pincha o'sha ishlayotganlar uchun bu juda ham yaxshi. Ishingizga borib kelib, kechki vaqtda o'qishga kelishingiz mumkin bo'ladi. Hamda shu bilan birga sirtqi ta'lim ham mavjud. Sirtqi ta'lim ko'pchilik biladi, bu ko'proq o'zingizga bog'liq bo'ladi sirtqi ta'limda. Ya'ni o'rtacha 40-45 kun o'qiladigan bo'lsa yil davomida,
Bunda o'sha bir kelib, bir haftacha o'qish bilan tanishib ketgandan keyin biz sizga, ya'ni universitet profil, universitet ma'lumotlarini, kerakli o'qishingiz kerak bo'ladigan ma'lumotlarni berib turadi. Siz ularni o'qib, semestr oxirida yana kelib, 3 hafta davomida imtihonlar topshirib ketishingizga to'g'ri keladi. Ya'ni sirtqi ta'lim bu ko'proq mustaqil ta'limga olib boradi. Endi demak, biz mana shu ma'lumotlarni bilib oldingiz. Endi qanday qilib imtihon topshirish uchun hujjatlarimni registratsiyadan o'tkazaman deydigan bo'lsangiz, demak, tepaga chiqamiz, mana ro'yxatdan o'tish. Shunday ustiga bosishingiz bilan mana ro'yxatdan o'tishib keladi. Bu juda ham oson. Birinchi o'rinda ismingizni yozasiz, keyin familiyangizni, keyin esa email adresingizni yozasiz. Agarda bo'lsa, bo'lmasa ham farqi yo'q, lekin endi bo'lsa yaxshiroq. Shu bilan birga telefon raqamingiz, agar ikkita telefon raqamingiz bo'lsa, ikkinchisini ham yozib o'tsangiz bo'ladi. Keyin fakultetni, ya'ni o'sha yo'nalishni tanlaysiz. Masalan, pedagogika va psixologiyada o'qimoqchisiz, o'shani tanlaysiz. Undan keyin esa ta'lim turini tanlaysiz. Masalan, kunduzgida o'qimoqchimisiz, kechgida yoki sirtqida? Uni tanlaganingizdan keyin ta'lim tili. Xohlasangiz rus tilida o'qishingiz mumkin. Xohlasangiz o'zbek tilida. O'zingizni qaysi tilda o'qishni xohlashingizga qarab, uni ham tanlaysiz. O'zbek bo'lsa o'zbek, rus bo'lsa rus tilini tanlaysiz hamda undan keyin shunchaki yuborish qilib qo'yasiz, ya'ni yuborasiz. Shu bilan siz, demak, registratsiyadan o'tgan bo'lasiz. Bundan keyin esa qabul jarayonidagilar sizni bemalol ma'lumotlaringizga qarab telefon qilib, to'lovlar qanday bo'ladi, qay shaklda bo'ladi, bularni tushuntirib berishadi. Hamda kerakli savollaringiz bo'lsa, o'sha vaqt ham so'rab olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, siz qiladigan ish albatta saytga kirib, imtihon uchun registratsiya qilib qo'yish ekan. Undan keyin yuqorida aytib o'tgandek, qabuldagilar bog'lanib, siz bilan to'lovlari va boshqa masalalar haqida gaplashib olishadi. Ana endi yana bir eng muhim ma'lumotlardan biri, ya'ni ta'lim turi qancha, shartnoma narxi qanaqa, ya'ni kontrakti, to'lovlari qanaqa, grantlar bormi degan savollar bor. Hozirda birinchi yilda bizda hozir grantlar mavjud emas, ammo albatta bu ko'rib chiqiladi hamda siz yaxshi o'qigan talablarga qandaydir grantlar bu kelajakda shakllantiriladi. Ammo hozirgi vaqtda kontrakt narxlarini qanaqaligini bilmoqchi bo'lsangiz, mana ta'lim shakllari degan joyga kirishingiz mumkin universitetni. Bemalol shu yerdan o'zingizni ta'lim shakliga qarab narxlar ham farq qiladi. Misol uchun keling, birinchi o'rinda sirt anaqa kunduzgini ko'rib chiqamiz. Kunduzgiga shundoq kirasiz ta'lim shaklida. Mana kunduzgi ta'limi haqida ham ma'lumot berilgan hamda mana pastda yo'nalish bo'yicha narxlar qanaqaligi keltirib o'tilgan. Mana boshlang'ich ta'lim metodikasi. Unga shunday kirsangiz, bir martalik 100% to'lasangiz, o'sha 1 yil uchun 18 million so'm ekan. 2 ga bo'lib to'lasangiz 19 million so'm. Ya'ni o'sha 19 million so'm bo'ladi, o'shani yarim-yarim qilib 2 marta to'laysiz. Agar maktabgacha ta'lim yo'nalishida o'qimoqchi bo'lsangiz, kunduzgi uchun 18 million so'm, 2 ga bo'lib to'lash 19 million so'm. Pedagogika va psixologiya, u ham xuddi shunaqa, kunduzgi ta'lim, demak 18 million so'm, 100% deb to'laganingizda 2 ga bo'lib to'lash 19 million so'm. Ta'lim menejmenti 20 million so'm bir marta to'lash, 2 ga bo'lib to'lash 21 million so'm. Ingliz tili va adabiyoti hamda rus tili va adabiyoti ham xuddi shu shaklda ekan. Ana endi aynan mana shu ta'lim shakllaridagi kechki ta'lim shaklida o'qimoqchi bo'lsangiz, ular narxi qanaqa deydigan bo'lsangiz, unga ham siz bemalol kirib ko'rasiz. Demak, boshlang'ich ta'lim metodikasi. Bu ham xuddi o'shunaqa shaklda, mana ko'rishingiz mumkin, kontraktlari berib o'tilgan. Hamda ana endi sirtqiga qiziqadigan bo'lsangiz, sirtqi ta'lim uchun o'qimoqchi bo'lsangiz, unda ham mana ko'rib turganingizdek, boshlang'ich ta'lim metodikasida sirtqi uchun 12 million so'm ekan, 2 yil bo'lib to'laganingizda 13 million so'm, yoki mana ta'lim menejmentida bir martalik to'lov 14 million so'm, 2 yil bo'lib to'lasangiz 15 million so'm bo'lar ekan. Ko'rib turganingizdek, kechki yoki kunduzgi yoki sirtqi ta'lim shaklida o'qimoqchi bo'lsangiz ham, bular haqida barcha ma'lumot aynan mana shu saytimizda narxlari haqida ham to'laligicha berib o'tilgan, siz ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, aynan mana shu nimamizni, saytimizni tepa qismida mana ko'rib turganingizdek manzil ham mavjud. Shunda kirishingiz bilanoq ana manzilimiz haqida ko'rishingiz mumkin bo'ladi.
bu o'sha Toshkent shahar Mirobod tumani Abu Sulaymon Banakati ko'chasi 17-uyda joylashgan bizning manzil. Ana mana shu yerda kirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari bizning Facebook, Instagram hamda Telegram sahifalarimiz ham linklar berib o'tilgan saytda. Bularni men video ostida ham qo'yib o'taman. Siz bemalol Instagram yoki Telegram sahifalarimizga kirib, guruhlarimizga a'zo bo'lib, ko'proq ma'lumotlarni olish imkoniga ega bo'lasiz. Keling endi shu bilan birga juda ko'p berilayotgan savollar mavjud. Aynan o'sha savollarga ham javob berib ketsak. Birinchi savol. O'qish qachondan boshlanadi? O'qish 1-fevraldan boshlanadi hamda avgust oxiriga qadar davom etadi. Bu birinchi kurs uchun. Aynan mana shu vaqt davomida siz birinchi kursni o'qib tugallay olasiz. Ya'ni sentyabrdan 2-kursni o'qishni boshlashingiz mumkin bo'ladi shunda. Imtihonga qanday topshirish mumkin hujjatlarimni deydigan bo'lsangiz, hozirgina men sizga uni ko'rsatib o'tdim. Demak, o'sha saytdan ro'yxatdan o'tasiz hamda siz bilan bog'lanishadi. Keng savol esa bu profi universitetining diplomi o'tadimi? Sababi xususiy universitet bu deb so'rayotganlar ham mavjud. Albatta, sababi bu universitet uchun litsenziya aynan Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi tomonidan berilgan litsenziya. Bu teng huquqli litsenziya bo'lib, masalan, siz milliyda o'qiysizmi, milliy universitetda yoki bizda o'qiysizmi, bir xil shriftga ega bo'lgan bir xil kodlik yo'nalishlar. Ya'ni, misol uchun, bizdagi yo'nalish pedagogika, psixologiya aytaylik, milliyda ham bo'ladigan bo'lsa, ikkalasida ham bir xil raqamli, bir xil shifrli yo'nalishlar hisoblanadi. Shu sababli ham bemalol bu diplom bilan siz O'zbekiston Respublikasi huzurida xohlagan joyingizda ishlashingiz mumkin bo'ladi. Va yana bir eng ko'p so'raladigan savollardan biri, birinchi kursdan keyin boshqa oliygohga o'qishimni ko'chirsam bo'ladimi? Ya'ni perevod qilsam bo'ladimi deydiganlar ham mavjud. Aslida profi universitetdan bemalol boshqa joyga ko'chirishingiz mumkin. O'sha birinchi kursdan keyin yoki 2-kursdan keyin o'qishingizni ko'chirishingiz mumkin bo'ladi. Ammo birinchi hozirgi vaqtda o'tayotgan birinchi kursimizda siz fevraldan o'qishni boshlab sentyabrgacha o'qishingiz kerak bo'ladi. Ko'chirish vaqtlari esa bu aynan bizga bog'liq emas. Bu vaqti anaqa iyul hamda avgust oylarida davom etadigan bo'ladi. Shu sababli ham aynan birinchi kursda hozirgi vaqtda ko'chira olmaysiz. Chunki ko'chirish vaqtida universitetlardan, ya'ni bitta universitetdan boshqa universitetga ko'chirish vaqtida siz hali o'qiyotgan bo'lasiz. Shu sababli, demak, birinchi kursda hozir olmaysiz. Keyinchalik albatta ko'chirish imkoniga ham ega bo'lasiz. Aynan hozirgi vaqtda ko'pgina so'ralayotgan savollarga iloji boricha men aynan shu videoda javob berishga harakat qildim. Bundan tashqari aynan mana shu profi universitet haqida qanaqa savollaringiz bo'lsa, barchasini siz aynan mana shu video ostida izohlarda qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Biz qo'limizdan kelgancha bu savollarga javob beramiz. Bundan tashqari esa yana yuqorida aytib o'tganimdek 78lik kod mana 777-11-11 raqamlariga telefon qilib, siz bemalol universitet haqida savollaringiz bo'lsa so'rashingiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasam saytimizga kirib, registratsiyadan o'tsangiz, bemalol imtihonga kelib, imtihon topshirishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, sizga ma'lumotlarimiz yoqdimi? Agarda ma'lumotlarimizga yoqqan bo'lsa, biz bundan juda ham xursandmiz. Videomizga like tugmasini bosishni unutmang hamda kanalimizga a'zo bo'ling. Hozircha esa keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.